Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Aziz she'rsevar do'stlarim, sizlarga o'qiydigan she'rimiz baraka. Yo'qmas bor mehr-oqibat, yaxshiliklar bor uchun. Duolar qavat-qavat, yaxshiliklar bor uchun. Ko'nglimizga sig'yapti yasan-tusan yayrashlar, har kim turfa tarovat, yaxshiliklar bor uchun. Bismillah tilimizda tasbih, zikr, namozlar, jonlanyapti salovat, yaxshiliklar bor uchun. Kafe, restoranlardan boshimiz chiqmayapti, har haftada ziyofat, yaxshiliklar bor uchun. Qarindoshlar, yaqinlar esonlashib turibmiz, yaqin yo'l telefon bekat, yaxshiliklar bor uchun. Orzular gullayapti, shukr, alhamdulillah, Allohdan bu barakat, yaxshiliklar bor uchun. Malika o'qi Qur'on, namozingga bo'l mahkam, jannatdir har bir rakat, yaxshiliklar bor uchun. La ilaha illalloh Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Muhammad Rasululloh, jannatdir har bir rakat, yaxshiliklar bor uchun. Inshaalloh, inshaalloh, yaxshiliklar bor uchun. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.